To'xtagi, mana insonlar nimaga bir-birini sevadi? Alfons bola. Yaxshi yomon kunida yonida bo'lish uchun. Mani yomon kunlarim boshlanib ketdi-da, bir 5 million pul berib tur. Unaqa ko'p pulim yo'q-ku, 600 ming bor. Boshqa nima yo'qmi? Kartamda bor. Bo'ladi. Ko'rdingchi buni? Aziz, mana sen bilan ham bir haftadan beri gaplashyapmiz. Hozir pul zarur bo'lyapti. Bir 2000 dollar berib tur. Menda uncha pul yo'q-ku. Mana telefoning bor-ku, ber, rozimisan? Sotamiz. Mayli. Endi buni ham sotsa 500 dollar ketadi, yetmaydi. Ana Nobodoga pasporting olding emas. Yonimda. Yur, nomingni kirit olamiz. Qanaqa to'laysiz keyin, to'la olasizmi? Yo'q, menga ishonmayapsanmi? Hey, men Sevgi bor deb yurardim. Sevgi yo'q ekanda, men telefoningni ham beramiz. Baraka top, harakat qilsam, aziz, ikkalamiz kelajagimiz uchun yaxshi yashashga harakat qilyapman-ku. Mayli, yuring, olib beraman. Ber telefonni. Bo'lmasa yur banka. Mana sen bilan biz sevishganmiz. Ha, sevishganmiz. Tarixdan ma'lum-da, mana Julietni Romeoga qiynalib qolgan otini berib turgan ekan. Mana hozir bir qiyoqqa tushib qoldim. Shu kobaltni sotib pulni menga berib tur. Jon deb sotib berardim, lekin bu kreditda 50 million qarzi bor. To'lab yuboraqa. Pulim bo'lganda davno to'lab yuborardim. Agar Nobodo kreditingni to'lab bersam, keyin kobaltni sotgandan keyin pulni menga berib turasanmi? Keyin qilib berasizmi pulingiz bo'lganda? Menga jonga to'yimizdan keyincha kobalt emas, gelik olib beraman. Mashina zo'r ekan, menga yoqdi. Nech pul deyapsizlar o'zi buni? 10 ming dollarga berib olaman. Narxi menga ma'qul. Ketding notariusga. Shoshmay tur. Shuna notariusga borib nomlarga o'tkazib beraylik. Men mashinani sotmayman. Nima degani? 50 million to'lab kreditingni olib berdim-ku. Hamma qizlar siz uchun lo'q matoy bola, ko'za kunda emas, kunida sinadi. Sindim.